İmana gayreti var. Bu ne makyajınız, ha? Ne makyaj? Akır siz Hippokrat kasamını içkensiz. Ne masi bu? Ben sizi halol, can kuyar, fidoyi hodimlarimizdan deb o'ylagandim. Yuring men bilan. Nega? Yuring. Yuring. Baxtini sayt qilaylik. To'xtang, siz o'ylagan narsa emas. To'xtang, men tushunmayman g'ayratini. Hammasini. Tibbiyot xodimlari bayrami munosabati bilan, ya'ni bizning bayramimiz munosabati bilan ishonchda katta aksiya ketyapti. Nimaga meni xabarim yo'q? Shunda men ham bayramimman? Bo'lmish. To'xtang, nimaligini ayting. Qarang, avval 5 million so'mlik tovar olsangiz, 150 ming so'mlik bonus berishgan, to'g'rimi? Hozir esa o'sha 5 millionga xarid qilganingizda 5 karra aksiyasi. 5 karra ko'paytiring. 750 ming so'mlik bonus berishadi. Va, unda men qandosh urug'larimga, xola hammalarimga aytaman unda bu. Voy voy, to'xtang. Bu faqat tibbiyot xodimlari uchun aksiya. Xarid qilyapsizmi? Ha, unda siz tanlovering, men bonus sizga narsa olaman, xo'pmi? Bonusumga?